Marhamat azizlar, qarshilik taksi chaqalarimiz uchun Spark avtomashinasi 2010-yilda. Marhamat Nexia avtomashinasidan so'raganlar akalarimiz uchun, komment yozganlar uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Pitnoy kraska bir tomchi yo'q azizlar. Assalomu alaykom. Hurmatli yurtdoshlar. Qarshi mashina bozoridan sizlarga videolar qilib, mana qism-qism qilib taqdim etganmiz. Sizlar xursand bo'lgan holda albatta nasib bo'lsa ko'rsatamiz. Iltimos qilardim sizlardan bittadan like bosib, kommentariyaga kanalda yangi bo'lsangiz, agar yangi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ysangiz, biz sizdan xursandmiz. Bo'lmasam ko'p turib o'tirmang, videoni boshlar, videosi bittadan like bosamiz. Marhamat Nexia avtomashinasidan so'raganlar akalarimiz uchun, komment yozganlar uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Pitnoy kraska bir tomchi yo'q azizlar. Motorlarga qaraymiz. Motorlari yap-yangi holda turibdi. Yoqsa yalog'ida azizlar. ABS tomizlari mavjud. Motorimizda rasxod yo'q ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Balonlariga ko'z tashlaymiz. To'rtta baloni ham miyaqki balonlar o'rnatilgan. Gentra kalpaklar taqib qo'yilgan azizlar. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Oqqa bagajimiz bitta ochaylik. Avtomashina udar holatda turibdi. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Aka bu 100 talik temir balonmi? 100 talik temir balon ustunovka qilingan. Zapaska balonlari 1-2 marta tushgan ko'rishlaringiz mumkin. Marhamat. Ana endi salonga tashrif buyuramiz azizlar. Stiklo podyomliklari elektronika, rezin, polik tashlab qo'yilgan, chexollar taqilgan azizlar. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Avtomashina udar holatda. Qancha ming probeg yurgan aka bu? 150 ming yurgan, to'g'rimi? Halol probegimi bu? Narxini qancha deyamiz aka buni? Hech bil? 62 million. 58 millionga berasizmi? Ha? Kelishib qolsangiz berasiz, to'g'rimi? Variant barterchi. Variant ke yo bartergachi. Barterga ham yo, to'g'rimi? Naqdga. Nomeringizni ayting. 97-lik kod. Nechchi? 380 1101 raqamiga telefon qilsanglar, kelishib olsanglar bo'ladi. Barakangiz bersin aka. Marhamat azizlar, Nexia so'raganlar. Marhamat azizlar, qarshilik taksi chaqalarimiz uchun Spark avtomashinasi 2010-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi azizlar. Motorlariga qaraymiz. Akkumulyatorlari yaxshi azizlar. Motorimiz rasxod yo'q, to'g'rimi? Motorimizda rasxod yo'q. Abesorimizlari ham bor, to'g'rimi? Abesorimizlari bor avtomashinamizda. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Balonlar yaxshi balon ekan azizlar, mana tishi bilan turib ko'rishlaringiz mumkin. Sariq rangi, bu bo'yalganmi yo? Bo'yalgan. Bo'yalgan, ha, yopishtirilmagan, to'g'rimi? Orqani bitta ochib olaylik aka. Marhamat azizlar. Nechtalik temir balon aka bu? 65-talik temir balon ustunovka qilingan ekan. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Salonlarga tashrif buyursa azizlar. Stiklo podyomliklari ruchnoy, polik tashlangan, rezin hali yo'q azizlar. Marhamat, avtomashinamiz yaxshi avtomashina. Rullarga qaraymiz, rullari ham udar, chotki. Chexollarga qaraymiz. Chexollar taqilgan, marhamat. Telefonlar taqilgan. Probega qancha aka buni? Probega. Ha, bitta ko'rib bering qan. Turmayu. 260 turmang yurgan, ha? Aha. Narxi qancha? Narxi
48 deyapsiz, ha? Undan tushasizmi yoki tushmaysizmi? Kelishamiz. Kelishasiz. 45 44 lar berasiz, ha? Kelishamiz. Variant barterchi. Variantga bo'lib ikkiga beramiz. Variantga berasiz, ikkiga berasiz. Barterchi. Yo'q, barterga. Barterga yo'q, ha? Nomeringizni ayting. 90li. 90li kod. 872. 872. 07. 07. 67. 67 raqamga telefon qilsanglar, kelishib olsanglar bo'ladi. Bozorni bilasiz, aka. Marhamat azizlar, Nexia 1 avtomashinasidan so'raganlar uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Motorlariga ko'z tashlasak, motorlari yap-yangi holda turibdi. Akkumulyatorlari yangi. Avtomashinamiz yaxshi avtomashina azizlar. Balolariga qaraymiz. 4 ta yaxshi balo o'rnatilgan ekan, lekin tishi bilan turibdi. Marhamat. Zapaska balonlariga qaraymiz. Pul qoldi o'zi. Nima bu? Echki. Zapaska balon yo'q. Kimga yo'q ekan, akajon. Aha, zapaska balon yo'q ekan. Propanda yuramiz. Nechtalik? Nechtalik propan? Menmanmi endi? 5 yil yuramiz. Bir echki bo'lsa, bitta tug'ib beradi. Zapaska balonimiz yo'q ekan, propanda yura ekan avtomashinamiz. Tabletka balonda. Stiklo podyonniklari ruchnoy. Rezin polik tashlangan. Chexollarimiz radnoy o'zini chexoli. Hali sarafani bilan turibdi avtomashinamiz. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. 135 000 yurgan ekan probiga. Halol probiga bo'lsa kerak. Narxini qancha deyamiz aka endi? 55 million. 50 millionga bittami? Ha? 50 millionga bitta ekan. Variant barterchi. Faqat narxga, to'g'rimi? Nomeringizni ayting. 99li kod 567 7110 raqamiga telefon qilsanglar, kelishib olsanglar bo'ladi. Bozorni bilasiz akajon. Sog' bo'ling. Marhamat azizlar, Gentra avtomashinasini so'raganlar uchun 2021 to'g'rimi yili? 2020-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina 1 yevro. Motorlariga qaraymiz azizlar. Motorlari yap yangi holda turibdi, akkumulyatorlari yangi. 4-chi pokoleniya metan o'rnatilganmi? 5-chi pokoleniya bu zavodskoy. O, zavodskoy 5-chi pokoleniya, to'g'rimi? Avtomashinamiz abessorimizlari mavjud. Motorimiz rasodiy yap yangi avtomashina. Pitno kraskalar mavjud emas, to'g'rimi? Pitno kraska mavjud emas. Balonlarga qaraymiz, balonlar tishi bilan turibdi. Diskalar taqilgan. Avtomashina bomba avtomashina, yap yangi. Zapas orqa bagajimiz bitta ochaveraylik tog'a. Zapaska balonlarimizni ko'raylik. Marhamat. Nechtalik temir balon bu? 90 talik temir balon ustanovka qilingan. Zapaska balonimiz hali joydan tushmagan. Mana ko'rishlaringiz mumkin, tishi bilan turibdi. Ana endi sizlarga salonning ichini ko'rsatishga harakat qilamiz. Ha, salonning ichini ham ko'rsatdim. Stiklo podyomniklari elektronika, polik tashlangan, rezin yo'q, chexollar o'zini hali radnoy chexoli. Salafandan yechilmagan avtomashina azizlar. Salafani bilan turibdi, marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Qolgan hech narsasi almashmagan. Bomba avtomashina. 120. Narxi 120 deyapsizmi? Oxirida 120. Undan tushmaysiz, to'g'rimi? O'zi davlat narxi 120.5. 120. Siz 120 deyapsiz, to'g'rimi? Aha. Diskalar taqilgan. Variant barterga bermaysizmi? Beraman. Variant barterga ham berasiz? Variant barterga ham beriladi. Nomeringizni aytgan aka? Variant 70larni beradi boshidan, qolgani oymoy. Ha, 70larni beradi, keyin oymoy, to'g'rimi? Barterchi. Barter nima bu? Mashin. Endi masalan. Qanaqa mashin bo'lsa kelishasiz, to'g'rimi? Kerak-da. Ha, bo'lish kerak. Nexia Pixia kerak emas. Ha. Anaqa Damas, Pamal, anaqa musiqlar kerak emas. Ha, bo'ldi, tushundim, tushundim. Mashina. Ha. Nomeringizni ayting, to'xtab turing, do'stam, bir minut. Nomeringizni aytib o'ring. 91li. 91li kod. 321. 321. 919.
99 raqamiga telefon qilsanglar, kelishib olsanglar ular barakangiz bo'lsin. Marhamat azizlar, Cobalt avtomashinasini so'raganlar uchun oppoq rangga 2021 yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiyasi bir tomchi krasikasiz avtomashina, udar avtomashina. Marhamat, motorlariga qaraymiz. Motorlari yap-yangi holda turibdi. Akkumulyatorlari yangi, obvestarimizlar mavjud. Avtomashinamiz udar avtomashina. Balonlariga qarasak, balonlar tishi bilan turibdi, ko'rishlaringiz mumkin. Kalpaklar o'rnatilgan. Bir tomchi kraskamiz yo'q. Benzinda yurar ekan avtomashinamiz. Mana bagajligimiz ko'ramiz. Zapaska balonlari hali biron marta ochib tushirilmagan, azizlar, tushmagan. Marhamat. Avtomashinamiz udar avtomashina, azizlar. Ana endi salonga tashrif buyuramiz. Stiklo podyomniklari elektronika. Rezin tashlangan, polik tashlangan, rezin yo'q. Chexollar, hali o'zini radnoy chexollari. Avtomashinamiz salafani bilan turibdi. Sirinkalar abagrevatlimi? Sirinkalar abagrevatli qiziydigan, azizlar. Qancha yurgan bu? 153 kilometrmi? 153 kilometr yurgan. Narxini qancha deyamiz aka buni? 16 deyapsiz. 16 deyapsiz. Kelishasiz? Nomingiz aytmaysiz, to'g'rimi? Aytsangiz telefon qilsangiz, sotib olmasangiz menga. Bu bozor 91 lik kod 210 8600 raqamiga telefon qilsanglar, kelishib olsanglar bo'ladi. Gap yangi avtomashina. Barakangiz bo'lsin.